Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatib boruvchilar. Bugun, xudo xolasa, Heyt akamiz yana geldik. Yangiligi zo'rini qilibdilar hozir Heyt akamiz. Tom yopish. Tom yopish hozir batafsil Heyt akamiz o'zidan ma'lumotlarni olamiz, narxlarni ham bilamiz. И Heyt akamizda gazoblok ham bor, penoblok ham bor. Sifatli и ishonchli. Assalomu alaykum, Heyt aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xalq xizmatidan charchamang. Bo'lmasa keldingizmi? Bormi narsa? Boraman. Oldinmisiz? Voyding, rahmat. Ishlar boshlagansiz-ku. Ha. Bu o'zimizni klientlar Ha. tarafidan, masalan, menga aytdilar. O'zingiz sifatlarda blok deb qo'yib beringlar dedilar. Ha, blok qattiqligi deb Bu bo'lsin narsani dedilar. Ha, buni ham yo'lga qo'ydik. Ha. Sifatini 200% javob beramiz. Sifati durust buni. Bizlar blok farqini bilasizlar. Bilaman, bilaman. Shuni reaksiyasidan ham qattiq deb bizakenda, masalan, o'zi qo'shiladigan o'zlari bor, sementi zo'r o'zi qo'shiladi-da, masalan, chegasi betondan, stechkadan farq etmayapti beraman. Qattiqligini. Ava. Bo'ldi. Yine bu yine akşam quyildi bu narsa. Bu akşam quyildi, ha? Akşam quyilgan narsa. Rengini ham ko'rib tursan, Rengi ham ko'm-ko'kini. Ko'k, ha. Nechun bu sementi bilan narsa tozasi zakundab beriladi bu narsa. Yomg'ir yuvib bo'lmaydi. Yomg'ir yog'maydi. Yomg'ir yuvilmaydi. Ishonchli deysiz. Ava, ishonchli bo'ladi. Bo'ldi. Buni endi qarang. Qarang, to'pona bir verasiz beradi. Endi xalqimiz aytadi-ku, baribir buni nov afzalligi bor, nov foydasi bor deb aytadi. Endi siz shuni bir plyus taraflarini aytib. Bu issiq o'tirmaydi. Issiq o'tirmaydi. Nishondagi, masalan, hozir issiq o'tirmaydi. Hozir pastga tushamiz, pastdan ham ko'rasiz. Akkuratli bo'ladi. Ya'ni yekan asilib, kechakka narsadan bu. Tushunarli. Buni endi qalinligi qanchalik qo'yiladi? 10 santimetr hozir 10 10 santimetr. Sant qo'yib turibdi. 10 sant ana o'zimizni 10 10lik brusamiz bor. Shu bilan 0 0 10 santimetr. Ha, 10 sant u urin hisobida ketaveradi. Urin hisobida 0 0 mana bu holat chiroyli deb quyib beradi. Endi bu vaji penoblokning nasi bu? Men o'zim penoblokni Mahsuloti. bilasiz-ku. Shu penoblokdan sementini 2 yo'l progressiv solib dedi. Shu ustidan uchun bu отдельный o'sha ustidan ko'p yomg'ir yog'adi-ku. Shuni yuvmaslik uchun Yuvmaslik uchun. Ava, sementini двойной yotib turibmiz. Boshqadagilar farqini. Mana, masalan, donib odam biladi. Aytgan ishimga javob beraman. Bizlardan kuyib ketib nega yuring yo'q. Malomat yo'q. Kuydikmi? Javobini beramiz, tamom. Konkret. Bo'ldi. Endi Heyt aka, buni bir quyilish jarayonlarini bir ko'rsak. Ha, quyilish jarayonini ham ko'ring. Bemor bugun quydilar, ha? Hali bir soat, 1,5 soat bo'lgan. Azonda quyilgan turibmiz. Azonda demaylik, 2 soat burun quyilgan. Bu qatqandan keyin bu bor-ku, stechkadan farqi yo'q buni. 10 sant quyilib turibdi ekan. Ava, qatqandan keyin shu narsani stechkadan umuman farqi bo'lmaydi. Ha. Ham bizlarda bir yeri bor-da. Joy fundament aytasiz. Fundamentdan buyon butun bizlarga topshirsadan bo'ladi. Hamma yerni noldan bitadi bizlarda. Yog'och, Yog'och mahsuloti ava, bor sizda. Lapsha, Lapsha. Paxta, strapin, blok, gazoblok, penoblok, keyin xudo xohlasa tom yopish ustidan ham bo'ldi. Sement desamang, chilay Chilay bor deng. Zavod bahodan beraman, hammasini arzonroq qilib beraman. Zavod vajini beraman, yani qo'l bog'laguncha bir narsani. Bo'ldi, ishlangan emas. Havo. Ham buni ustun tarafi bu vaji quvvatliligidan tashqari yana bir xalqimizga, masalan, bo'lsa, xalqimizga bo'lsin. To'g'ri. Hammanglar borsangiz, teyna yaymaqa cho'lon kelib bering, folga kelib bering, yana bir o'zi kelib bering deydilar-ku. Ha. Bizlarda uy egasi chiqmaydi. Bolalari ko'nglini bo'lsa betini beradi. Ha. Kelamiz, yine o'zimizni nelarimiz bor. Hozir teyini ko'rasiz. İşte bolalar ishini Ishlanadi. ishini ko'rasiz hozir. Pastga tushib ko'ramiz. Xoltasi, boshqasi hammasi o'zimizdan biza. Teyna nolda o'sha bir soat shuni so'rashak edim. O'zimizda ishini beshidan ne o'zimiz bor. Biza zavoddan oldiramiz bu narsalarni. Bir dona o'zi olmaydik. Ha. Hamma o'zingizda. Ko'chish qilib bolalar quyib beradi. 55 ming so'mdan xalqimizga aytib berdik. Ya men cho'lon kelib bering, folga kelib bering, falon so'mon degan guring yo'q bizda. Hamma ish o'zingizda unda. Ava, uy egasi boradi, bu yerda issig'i damini oladi. Biza kuydirib, taxlatib, chiroyli ishlatib beramiz. 55 ming so'ming bir kvadrat mi? Kvadrat 55 ming so'mdan mehnat qilsam shu kuydirgan hammasi shu. Hammasi yetti shuni ichida. Topilsa hammasi shuni ichida. Ha, bo'ldi, tushunarli. Endi qarang, buni man sal qalinroq qilib bering desalar. 12 santimetr, 65 ming so'm. Ha, uni yana qalinlashtirib pulni Ava, berishga ketaveradi. Lekin bizlarda retsept buzilmaydi. Ha, retsept shu. Retsept o'zime ko'nglime ma'qul bo'ladigan narsani, masalan, o'zimiz ko'nglimizga ma'qul bo'ladigan sement двойной aytaman. O'zim uchun ma'qul keladigan bo'lsa aytaman bizlarga. Yoki haqorat ishlatdimmi? Bo'ldi, bo'ldi. Tamom, Sifatli. aytishimga javob beraman. Aytishingizga Hayit akamiz ishlarına garantiya berib turibdi, sifatini javob berib turibdilar. O'zingiz? Ishlatmaydi. Endi ko'p odam bo'sh bunday bunday deyishi mumkin. Buni kelib ko'rsalar, ina shu yerda karvakdamiz hozir. Kelib ko'raveradilar ham. Misoli kelib ko'raman ben desalar, bemalol kelib ko'raveradi. Bizlarda bilasizlar, оборот ne kichkinaman. To'g'ri. Bizlarda aytamiz, aytishimga javob beraman. U borib kuyib ketib turib, u yer imin oldi, bu yer imin oldi emas. Agar shunchaki ishimiz, tamom. Bolalar professional bolalar. Shu penoblok bilan ishlab yurgan bolalar shu. Aytsak ishini biladi, retseptini biladi. Ben o'zim aytib o'tiraman, ichidan qo'shib o'tiraman, o'zim bilaman. Retseptini buzmaydi bolalar, tamom. Ishimizga javob beraman. Ertan yog'mur yog'aman, qor yog'aman, bizlarda hech farqi yo'q. Qattiqligini javob berasiz. Qattiqligini garantiya. Hurmatli obunachilar, yana qattiqligi. Hali mana siz hozir bu izg'or bu. Ha, bu oqshom quyilgan. Oqshom quyilgan bilan bu narsa penoblok-ku. Bir kunda, ikki kunda qurigan narsa emas. Bir hozir uchak ustunda, endi uchak ustunda ansat quriydi. Mana bu bir 15 kun, 15 kun To'liq quriydi, aniq. 200 soat quriydi. Ana keyin kelib mishat ko'rsangiz aytaverasiz. Endi lekin ben to'g'risi maqtanaman, biz Hayit akamiz. Uchak usti akkuratniy bo'ladi. Penoblokni ben o'zim ko'rdim, ishlatdim ham, lekin sifatına gap bo'lishi. Men siz aytdim-ku, gelip ko'rgandan keyin javob beradi. Bizlar tamom shu hozir ham ko'rib turibsizlar. Uchak usti akkuratniy bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Ya toprak, bu ne bu narsa qarab qo'yib olgandan ham yaxshi. Chiqilib sifati zo'roq. Sifatına gap yo'q, narxini ham 55 ming so'm dedingiz. 55 ming so'm qo'ydik. Endi bir joyi bor, mana hozir birovlar gaz bahosi ko'tarilgani, o'zlari baholarni ko'tarib turibdi-ku. O'zlari baholarni ko'tarib turibdi. Biza xalqqa netimiz. Yani og'irlikimizni va tushirimiz. Uchun desak, penoblok ham menda 120 ming dona bor edi, kuyib turgani. Shuni bir oy qo'yib qo'yaman 13 ming so'mdan xalqqa. Bir oy. Bir oy. Hozir endi boshqa yerga borsak 13 Sifat yarim, shu sifatdan xabar. Kuyib turgan-ku, menda 120 ming dona kuyib turgan tayori bor. Ha, Shu sifat. narsa. Bo'ldi, bo'ldi. Shu narsa. Dostavka ichida pul. Hava. Shuni bir oy narxini ko'tarilmadi. Ha, Bir oy. yetti bir oy. Bir oy bahoni ko'tarilmadi. 13 ming so'mdan yana hurmatli obunachilar, penoblokni bir oy 13 ming so'mdan. Keyin aylanib sharoit ko'rsatadi, astagina bizlar ham masalan qimmat kelsa qimmat sotamiz. Bu narsani arzon kelgan menga. Arzon kelgan Ko'proq arzon arzon. sotamiz. Tamam. Tushundim, tushundim. 120 ming dona tayyor turibdi menda. Tayyor kuyib Penoblok. turgan. Hozir kelib necha dona zakaz sataman desa 13 ming so'mdan qurib tayyor turgani bor. Necha dona desa bor. Lekin u bir oydan qoladi. Yani büyük chisomiz 13 dan keyin 13 chisodan keyin 13 chisodan 13 ming so'mdan bir so'm ham ko'tarilmaydi. Ya, hurmatli obunachilar, foydalanib qolasizlar. Lekin 13 chisodan keyin xudo xohlasa buni bizlar ham расход larimiz bor ahvolda. Qimmat kelib turibdi. Avval 2 million 8 ming so'm pura berib turmasak hozir faqat 4 million so'mdan pura gaz ko'tarilgan. Yo'li bor, ha? Bir oy foydalanib qolinglar. 4 million so'm deb turibdi. Tayyor qurib turgan penoblok bor. Tayori bor, tamom. Gazoblok ham bor axir. Gazoblok, penoblok, taxta, yog'och, Endi sement, chelak. ko'p odam Nima bor desangiz, o'zi. Zavodi bahosidan xudo xohlasa qo'ldan kelgancha arzonroq qilib beraman. Tushunarli, tushunarli. Xalq xizmatidan charchamang. Endi Yine yog'ochlisini yine yog'och. yog'och ham shu Lafshasi, lafshasi, yog'ochi hammasi bir joydan bitadi. Nechalik yog'och endi? 67 ming kelishadi. Tushunarli. Buni endi 16lik diametr bor. 16lik. Necha so'mdan bo'lib turibdi? 460 sotilib turibdi. 450 450 ming so'mdan. 450 dan berdingiz. Ha, 450. Yana hurmatli obunachilar, 16lik yog'och 6 metr uzinasi. Ha. 450 ming so'mdan berdilar yana. Kelaverasizlar, Hayit akamiz. Aralıkını 70'den qo'ydi, konkret turibdi. Ha, gap bo'lishi. Hozir endi buni pastdan ko'rinishini ko'rasiz. Pastdan. Pastdan ham bir Pastdan turishini ko'rasiz. Pastdan ham bir ko'rib. Pastdan buni akkuratligini penel etmişsin bunu seni yuring ko'rasiz. To'g'ri, na to'g'ri tortib qo'yaradi deysiz. Ha. Yo'q, hozir buni achchig'im chiroyli ko'rinadi. Akkuratli turibdi deysiz. Ha. Gördünüzmü rengini? Gök. Voqea Ana şey. Sementi bor. Siment ana 550 metre siment. 550. O yerda, to'g'ri. Çok. Aytdim, yağmur ne yutturmuyor xudo xohlasa, ona garantiya. Malamodir ödemez. Bolalar professional. O'zini aytsa ishini biladi o'zi. Konkretni ikki yotiladi. 10 santimetr ekan. Ya xalq turatib ishlatamiz ag'a, biz aytamiz, ishimizga javob beramiz. Sifatlar. Malamodirlik durum yo'q xudo xohlasa. Ham bu tez ham bo'ladi bu, to'g'rimi? Ag'a. Yerga tushganlardan chegim bo'ldi. 1,5 kun, bugun ikkilanchi kuni. Ikkilanchi kuni, 2 kunda tamom yaptilar. Ko'rsatma bir qadar. Mana bu yana bular bir sata bular keldi. Yuring. Obunachilar аккуратный ishlangan lapshalarga solgan. Lapshalar orasini ichida endi. Lapshani orasi 20 menga 15. Sentrdan sentr 25. Sentrdan sentrga 25. Ha. Shuna lapsham bor o'zingizda. Lapsha aytib turibman-ku, biza universal hammasi shu o'zimizdan keladi, hamma mahsulot. Ha, tushunarli. Mana bu yana ketadi bilmaysiz. Bir joydan bitadi. Masalan, shu joyni yaptirsaksiz-ku, to'g'rimi? Yo yaptirsaksiz. Ozgina 3 million so'mdir, 2 million so'mdir yetmay qoladi. Hammasini bir joydan bitirsangiz, biza turib beramiz. Ha, mana hurmatli obunachilar. Shunchaki joylar bo'ladi. Kelishida ellar ham bor ekan, 70 qarni ozgina aytib turib beraman. Uni masalan gaplashamiz, gap ustida bo'ladi u narsa. Aka, endi bu pening mahsuloti nomini falqami yo boshqa o'zmang bu nomi? Yo'q, bu paroizolyatsiya deb aytiladi bu narsani. Paroizolyatsiya. Ha, paroizolyatsiya. Ha. Bu narsa ya'ni cholonkadan ustun tarafi havo o'tiradi. Havo o'tiradi. Bo'ldi, havo. O'shga bor ana o'zi chiqib ham turibdi, ko'rinib turibdi. Endi qarang, folgada qo'yasizmi, bunda qo'yasizmi? Folga ag'a teshikka quymaga chiqqan bu narsa. Ha. Bu ya'ni bu issiqligi pastga yuravermasligi uchun. Ha, issiq o'zida tutish uchun. Pastga o'tirmasligi. Bir narsani o'tirmaydi bu narsa. Ha. Tamom, u teyinda arqa tarafida cholonka bor. Ya to'plik bo'lib ustuna tashlab beradilar uni. Pastdan ham yuqorisidan ham tashladi. Tushundim. Ichidan ham tashladi. Shu narsa u tamom. Ha, bu yerda unda havo o'tmaydi, unda qo'ysang. Bizlar bu narsa ma'qul ag'a, tamom. Ha, bu yaxshi dajasiz. Zo'r narsa tamom. Bo'ldi, bo'ldi. Yana Havo o'tiradi. hurmatli obunachilar yana paroizolyatsiya bilan qo'yib turibdi ekanlar. Havo o'tiradi bu. Buni аккуратный chiqqanini ko'ring. Boshqa yillarda bu narsaga boradi, sizlar folga oling deydi, to'g'rimi? Paket keling deydi. Metrdan 3000 so'mdan 4000 so'm oladi. Suv keling, yana bir o'zak keling. Bizlarda hech narsa kelmaysiz. Bizlarda o'zimizda keladi hamma narsa. Teyini ishi, Ha. teyini vaziyat plyonkasi mana. Bizlar bilan borasiz, bo'lgani gaplashasiz, zakaz aytasiz. Uyingizga kelib deming xolos. Bizlarga joy ko'rsatsangiz bo'ldi. O'zlari bolalar o'zlari shug'ullanib, chiroyli etib berib ketadi shu. Hurmatli obunachilar ko'rib turganlaringizni hech bo'lgan sifatlarni kuchaytiradi. Yana o'zi sifatini ko'ring. Siz o'zingizga ma'qul bo'ldimi shu narsani yozib yurib turibsiz-ku? Dumay yo'q, dumay. Qalin yegan asilib aytgani yo'q, yo bir boshqasi yo'q, аккуратный. Ham Tamom. sovuqu pirus taraf shunda deysiz. Sovuqligini o'ylarni 200 soat biza javob beramiz. Bu ham shu gap. Аккуратный bo'lib ishlangan. Endi Hayitvoy aka, xizmatlar nedan nerada? Xizmatlari nima? Xizmatlar, misol ishi penoblok quyish xizmatlari. Penoblok xizmatlarimizni qarang. Bizlarda texnikalarimiz bor, Xudoga shukur. Bu yonimizni Sharlov Pitnagadan aytamiz. Sharlov Pitnagadan. Ha, bu yonimizni Bagat Central. Bag'at Central. Ha. Shu aralıqda Shu aralıqda aytgan summada ish ichidagi narsalar bilan boramiz. Bundan aryan uzoq bo'ladigan bo'lsa gaplashamiz. Tushunadi. Uzoq, Hurmatli obunachilar, bu ham Drujba Pitnak, Sharlov, keyin bu yonimiz Bag'at Centraldan shu aralıqda bo'lsa, shu narxdan ketdi 55 ming so'mdan. Ha. Ichida ish bajarib bor обязательно. Shu narsa bizlarda bo'ladi. Bor narsa. Tamom. Bo'ldi. Agarda sizlarga yog'och kerak bo'lsa, misol lapsha kerak bo'ladigan bo'lsa, yana Hayitvoy akamiz. Buni bizlardan olsangiz, masalan, qalin o'zi olasizda, buni qalin lapsha olsangiz, masalan, siyrak qo'yib odamlar ustini yuvib biladi. Ha. Yeb qolsangiz o'zingizga ne, masalan, qalin qo'yamiz, bir bu bo'ladi. Ular bo'ladi dejasiz. Arasini qalinroq qo'yamiz. Qalinroq qo'yamiz. Ya'ni qalin lapsha yaxshisini olsangiz, masalan, o'zi farqi 2000 so'm bo'ladi. Ha. 100 dona olsangiz 200 ming so'm pul oladi. Arzon pul u narsa. Tushunarli. Lekin shu qalin olgan ma'qul desakanda. To'g'ri, bu qalin ekan bay. Ha, qalinından, shu qalin o'zi olsangiz, shunda ne bo'ladi? Lapshani ham razmerini aytib o'taylik shunda endi ko'p odam. Bu 2'ye 7,5 degan narsa. 2'ga 7,5. Ha, bu qalini. Ha. 2,5, 2'ga 7,5. Ha, buni 1 u 2 deganlar ham bor. 7,5 ham 1 u 2. Qarab. Ha. 34-33 ming so'mdan berib o'tiribdi. Ko'pincha arzonroq ko'radilar, shuni olacak bo'ladi odamlar. Lekin bu narsani tavsiya etmayman man. Qalin Shuni desangiz ertang siz bir narsa bunga shipir o'rasi minadi, boshqasi minadi. Shu lapshani tutadi-da bu narsani. Doğru. Ha, hozir men o'zi quyib berdim. Bu narsa, ha, lapshani aslida o'zi turadi. Ma'lum miqdorda o'zini o'zi pulni tutadi. Blok. Ya loyning buni bir lapsha suvi ham bu bizga. Bizga umuman lapshaga aloqasi yo'q. Ha, tushunarli. Bir qatib olincha bizga. Qatincha. Quygandan keyin ko'rib qatib oladi-ku. Qatib olgandan keyin, masalan, blok o'zini tutaman. 10 santim uni qalin quyilib turgan berk. Biza kelishganda 10 santim. Blokdan joy solib turibdi-ku, endi bu uchak ustida. Ha, shu yumshoq turma. Ham buni undan duvani turibmiz. Ha, sementini. Sementini duvani ikki cho'lpak sement duvani qo'shib turibdi. Ha. Farq katta. Yomg'ir yuvib bilmaydi, xudo xohlasa. Hayit aka, sen endi telefon nomerlaringizni ekran pastida qo'yib o'tamiz. Telefon nomerlari, xudo xohlasa, 93 dan 862 30 40, keyin 77lik 183 77 77 uraveradi bemalol. Shu telefonda ishlab turadi. Bo'ldi. Aka, uraversinlar. Hurmatli obunachilar, taxta, yog'och mahsulotlari kerak bo'lsa, so'raverasizlar. Telefonlashib, shunday telefon Hayit aka, shunday lapsha kerak edi, yog'och kerak edi desangiz, ishi buyurib turaversangiz yuberadilar. Yine ish holatda bo'ladi, tab ishini yuvib beradilar. Ana gazoblok, penoblok ham olib отдельный videorolik etamiz. Sifatini sinab ko'rsatamiz sizlarga. Endi Hayit akamizni ko'p odam biladi, necha yildan beri shug'ullanib. Xalqimiz o'zi biladi. Kommentariyada yozib qo'yaverasizlar. Hayit akam nimcholar sataman, sataman, sifatini ham yana garantiya berib turibdilar. Yo'q, o'rnina javob garantiya, xudo xohlasa. Mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Negativ yozadilar, man o'zim yonimga kelaversin, o'zi ko'rsataman, keyin gaplashamiz. Mana. Esa sog' bo'ling, omon bo'ling. Bu videorolikni shu bilasizlar. Shunday uchak bostiraman deb bilgan yurtdoshlar bo'lsa, yuborib qo'yaverasizlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling.